Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hürmetli Müslüman braderler. Allah dolaslardan razı olsun. Rabbimize hamdü sanalar olsun. Ve sevimli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve salavatlar olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazırki günlerde içtimai tarmaklarda bir Müslüman braderimizin farzandını eşitip kaldık ve görüp kaldık. İsmi Bobur Canakar, Bobur Şah. Subhanallah, Allah da Allah şifa versin. Amin ya Rabbil Alemin. Bana şu mavzumdan maksat dua, dua kılaylık. Uşa Kamil Canlı'dan Allah da Allah razı olsun. İçtimai tarmaklarda videolarını koyup, yakşilik kıyanlardan Allah da Allah razı olsun. Müslüman buradalar, kim ihsan vergen bilse, inşallah kıyamet günü Allah Teala'na arşıda turasizlar. Kim bir so'm, ikki so'm berdi mi, inshaalloh Alloh Taolo sizlarga 100 ming barobar qilib beradi. Alloh qodir. Alloh Taolo rozi bo'lsin. Bizda ham qalb bor. Bizda ham farzandimiz bor. Uni balasi kasal bo'lsa, demaymiz. Yo'q. Hatto ki Masjidil Haramda Alloh Taoloning baytida va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning masjidlarida imomlari, imom xatiblari duo qiladi. Kimlarga duo qilishadi? Mujohidlarga. Musofirlik yurtda yurgan musulmonlarga. Va hattoki qaysi musulmonlarning haqlariga duo qilishadi. Biz ham duo qilamiz, albatta, albatta. Bobur Shoh ham bir musulmon farzandi, zurriyot. O'shaning uchun ota-onasiga Alloh taolo sabr bersin. Alloh dert berguvchi va shifo berguvchi. Kela musulmon birodarlarim, duo qilganimizda amin amin deylar. Allohim parvardigorim, o'zing bizni yaratding, o'zingga musulmon toj qilmagin. Amin ya robbil alamin. Allohim parvardigorim, o'zing dard berding, o'zing shifo berding. Boburjon dardiga shifo berding. Amin ya robbil alamin. Allohim o'zing shifo berding. Allohim sen eshituvchisan, ko'ruvchisan, razzoqsan, halimsan. Şefiq, şifa berguvchisan. Allohim parvardigorim, o'zing shifo berding. Allohim parvardigorim, parvardigorim shu Boburjon tez kunlarda tuzalib ketsin. Amin. Va qaysi musulmon birodarlarim, va qaysi musulmon singillarim dard to'shab yotgan bo'lsa, Allohim o'zing shifo berding. Amin ya robbil alamin. Allohim, o'zingizni ko'rib turibsan, eshitib turibsan. Allohim parvardigorim, o'zing ijobat qilgin duolarimizda. Boburjon shu kunlarda tez tuzalib ketsin. Islom diniga xizmat qiluvchilardan bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bismillahirrohmanirrohim. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilna jannatan ma'al abrori ya karim jawab ya robbil alamin. Allah'ım parvardigorim, o'zing shifo berding, duolarimizga ijobat qilgin. Allah'ım, qaysi mu'min banday Alloh sening yo'lingda ihson bergan bo'lsa, ihsonlarni qabul qilgin va hamma musulmonlarni duolarimizga ijobat qilgin. Amin ya robbil alamin. Allah'ım, o'zing bog'ichlarimizga, o'zing dardlarga shifo bering. Allohu akbar. Ana shunday musulmon birodarlarim, kimda qo'lidan pul berish kelmadimi, duo qilinglar. Subhanalloh. Duo qilinglar. Subhanalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh taoloning panohiga. Fi amanillah.